suspeição, isso não é um problema de que você está dando. Dá jovem dele. Bota assim depois de jovem, você quer um bota ali, forçando? Forçando, dá um escolhido do que é. Bora, se ele quer ser contado aqui, olhar para aqui, olha para aquele coisa, olha para aquele coisa, puxa. Não, eu tô com o seu tempo agora. Nossa, que tomar isso agora? Me lembro, vira a manhã. Aziza. Oca, Aziza. Oca, Aziza, te vou ali. E os dados? Os dados? Tutun kirdi. Ota-onalarning achchiq gaplarini tutganmi? Unday deyman. Ismoil. Sizday oliyjanob inson bilan uchrashtirgan Xudoyim kabi insof shukr. Ikki o'tamizda yomonlik azob ekanligini xon. Siz qilmang. Men ketaman, Aziza. Qayerga ketasiz? Boshim oqqan tomonga ketaman. Unaqa demang. Men sizlar bilan o'tgan umrimdan roziman. Jannatda yashaganday yashadim. Tug'mas bo'lsam ham otangiz, onangiz bir og'iz ortiqcha gap aytishmadi. Faqat ko'nglimga qarashdi. Ammo sizga qamasiga men aybdorman. Sizdan uzr so'rayman. Javobimni aslo. Aslo bu so'zni tilingizga olmang, Irodaxon. Menga berganlik va muhabbatingiz uchun hamma-hammasi uchun rahmat. Lekin bosh kechishgan ko'z ko'rar deyishadi-ku. Endi bu yoqda peshonamga nima yozilgan bo'lsa o'shani ko'rib yashayveraman. Men qaytaman. Men hali 5 qo'l deblasiz-ku. Bir narsaga qaror qilsam, hech kim fikrimni o'zgartirmaydi. Voy aka, nimaga tushunmaysiz? Men ham ota-onangiz raiga qarshi borib, yuzlariga tik qarab yashay olmayman. Iltimos, men qaytaman. Bo'ldi, Irodaxon. Ketishimga ruxsat bering. Yig'lamang. Yig'lamang, Azizam. Nima qiling? Nima qiling? Chorasizman, aybdorman, hech kimi yo'q notavonman. Ey Xudoyim, qaysi gunohlarim uchun meni yetim qilib qo'yding? Qaysi gunohlarim uchun zurriyotsiz qilding? Nima uchun bu sinovlarni boshimga solyapsan, Xudoyim? Shuncha yil umid qilib kutdik, yo'q. Bermadi. Xudoyimam, Ismoilimga Xudoyimam boqqanga, bir qilig'i yoqqanga farzand berar ekan, demak bizni nimamizdir Xudoga yoqmagan. Irodaxon. Siz sog'lommi? Irodaxon. Men boshqa birga uylansangiz, hamma-hammasi unutib baxtli qilib ketasiz. Irodaxon. Iltimos, javobimni bering. Ikki dunyo bir qiyomat hokim bo'lsa ham ajrashmaymiz. Javobimni bermang. Qaroringiz qat'iy. Meni jonimdan jonimdan ham yaxshi ko'rasiz. Yaxshi ko'raman, Irodaxon. Yaxshi ko'raman. Shunaqa bo'lsa, meni shartimga qo'nsangizgina bo'lib qoladi. Ayting. Ayting, qanaqa shart? Hamma shartingizni bajaraman deb so'z bering. Hamma shartingizni bajarishga so'z beraman, Irodaxon. So'z beraman. Yurik, uyda gaplashaylik.